Assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan bugun ko'rishib turgandek Sherzodbek kanalida bo'lmaydi, lekin men kanalim banga kirib ketgan, ya'ni telefonim sinib ketgan. Men bu ukamni kanalini oldim. Mani ukamni kanali. Bugun biz sizlarga ko'rsatgan бесплатный berib yuboraman degan akkauntga kirdik. Lekin uni бесплатный berishini nima, admin akkauntga kirib oldik boshida. Mana akkaunt turibdi mana. Ko'rib turibsiz, do'stlar. Men aldayotgan yo'qman. Mana niki ham turibdi mana. Shunaqa emotsiyalar bor. Bunaqa narsalar qiziq emas sizlarga. Shunaqa impulyasiya sizlar qiziq narsalar bor manda. Endi bu akkaunt menga kerak. Основной akkauntim bo'ladi, lekin Kizadmin degan mana bu akkauntni men бесплатный berib yuboraman mana. Ko'rsatay ko'rmaganlarga hozir. Ko'rganlar постоянно bizni ko'rib o'tiradi. KZ admin, так, admin 12 degan akkaunt u meniki, lekin endi bu menga kerak emas. Men u mana o'zimni akkauntim bu. Бля. Shu mana shu akkauntni men mana bu ko'rib turibsiz, King Turizadagi YouTuber Skill Uzbek T deb qo'ygan akkaunt u menga kerak emas, do'stlar. U menga вообще kerak emas. Kerakliga akkaunt yo'qlarga olib olamiz. Bu mani akkauntim. Birinchi обзор ga keladigan bo'lsak, 80 ta narsa bor. Bu yerda ko'pincha donat qilmayman, lekin orasida qilib turaman. Ikki пропуск lar o'ynamay ketdim bu akkauntimda. Sizlarga ko'rsatmaganman mana. Birinchi уровень, uchinchi уровень gacha bor mana. Ko'rsanglar bo'ladi o'zlaring. Videoni to'xtatib, Kakashi ham bor, do'stlar, mana. Kakashi ham bor, do'stlar. Bu очки skill pickle bilan bor. Do'stlar, ko'pdan beri kirib kirmay ketdim bu akkauntga. Endi mana emotsiyalar. Shunaqa emotsiyalar bor. Sizlar 331 denga qolibdi. Bu друзья laringiz bilan bu ovqat yeydigan, bu narsa комната, bu narsa bu shar, bu to'p, bu narsa bu muzikalarga botga emotsiyalar bular. Keyin kirib kelish emotsiyalar ham bor. Mashinadan chiqish va keyin shunaqa bo'lib chiqadi, do'stlar. Laykni ayamanglar, bosinglar, do'stlar. Bu akkaunt endi maniki bo'lib qoldi. Hech qayerdan sotib olmaganman. Agarda ishonchli narsa akkaunt kerak bo'lsa, keyin Telegram kanal ochgan vaqtimda aytaman sizlarga. Bu ekspert narsa. Shunaqa, короче, do'stlar. Mana bu narsalar sizga qiziq emas sizlarga. Основной sizlarga endi основной narsasini ko'rsatishim kerak. Ya'ni bu mana. Так. Nima ko'rsatmoqchi edim mana. Evolyutsiya. Evolyutsiya bor, do'stlar. Mana bitta evolyutsiya, ikkita evolyutsiya, ikkita evolyutsiya, uchta, to'rtta evolyutsiya. To'rtta evolyutsiya bor ekan, do'stlar. Mana bu lushit qilolmayman. Бля, olmos kerak deydi. Hozir olmosga pul yo'q, do'stlar. Bari olmosni sog'ib пропуск larga ketib qolgan, qaranglar, do'stlar. Mana пропуск larim bunaqa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 пропуск. Gap 8, 8 olmosdan ketganman bilib. Ko'pincha o'rtoqlarim bor. Bu akamni akkaunti qiziq emas sizga. Sizlarga endi man bu gildiya bor edi. Gildiyadan chiqib ketdik. Bu mana shu narsalar kerak bo'lib qoladi deb просто olish kerak, do'stlar. Boshqasini olib qo'yish kerak просто. Kerak bo'lib qolar. Kerak paytda kerak bo'ladi. 7000 ta bor. Yeb biladi. Bu yoqda hech kim onlayn emas. Mandan boshqa. Endi set. Endi set yashaymiz. Kiyim kiydiramiz bunga. Setimga baho berib ketinglar sizlar. Так. Men KZadmin degan akkauntim banga kirmadi, lekin o'ynagim kelmayapti deysizlar. Berib yuborgim kelib turibdi. Endi hozir bir set yasaymiz. Sizlar baho berasizlar setimga. Так. Birinchi setim shunaqa mana. Mana bantikni kiyib olamiz. Oq bunaqa narsalar kiyib olish kerak. Shu setga qancha baho berasizlar? Emotsiyalarim bor, нормальный. Shu emotsiyalar, do'stlar. Bilasizlarmi? Akkauntimni ko'rsatadigan bo'lsak hozir shu kanalda, endi bu kanalga o'taveringlar, do'stlar. Endi qizlarga, agar qizlar deb ko'rishi mumkin mani. Mana qizga qo'yib turgan set донатерский, ha, do'stlar. Men qizlarga uncha ko'p narsa olmaganman, lekin o'zim qiz bola emasmanda, lekin akkaunt sotganda, qizlarga sotganda kerak bo'ladi deb qizlarский набор larni olganman. Bolalarский набор lar barchasi qizlarga ham kiyiladi ekan. Shunaqa narsalar kerak bo'lib qoladi sizga. Mana shuni bo'lishi kerak. Bu emotsiyaga qiz emas. Sizlarga основной akkauntimni ko'rsatishim kerak. Layk yig'ishim kerak bo'lganim. Sizlar menga katta yordam berishinglar uchun laykni bosinglar kerak. Bos. Sizlarning layklaringiz bilan men ko'tarilib o'tiribman, do'stlar. Так. Так, do'stlar. Men kirolmasam kerak bo'lib turibdi, lekin qizlarga unchalik zo'r por narsalar yo'q, lekin bir transportlar aytganda bu yerda endi ko'rsatishim kerak, lekin buni ikkitasi bunaqa emotsiyalar ham bor. Так, blok narsalar bor. Mana bitta buni qo'yib qo'yar ekanman. Так, do'stlar. Buni qo'yib qo'ysak qanaqa ketar ekan, do'stlar? To'rtta musiqa bor ekan. Так, bu yerda avtotransportda, так, 18 ta bor, bu yerda 13 ta. Shunaqasi menga yoqar edi. Yo'q, bular bu yerda tortish kerak. Bu yerda bular narsalar yo'q, lekin bu yerda endi bular bariki narsa turibdi. Layk bosinglar, do'stlar. Так, do'stlar, laykni kutaman sizlardan. Bu nima? Ey, bu narsalar bular. Короче, do'stlar, shunaqa. Bu narsa bormi siz? Kapelon bor deydi, barchasi. Bu emotsiya yo'q ekan. Tushirish kerak. Hoppa. Layk bosib ketinglar, do'stlar, layk bossanglar tushadi. Bular, do'stlar, xo'p, mana. Bu yoqdan donatga narsalar olaverib pulim oldi. Ye, bular. Pul yetmay qoldi. Cho'tga propiskalar chiqyapti-da, qaranglar. Ma'lum qiladiganim bu propisk menga. Ko'p ketdi, qaranglar. Shuncha narsa beradi. Бля. Bo'lmay qoldi propisklar. Бля. Bolaga o'zgarish kerak. Mana, do'stlar, bu video tamom bo'lyapti. Hozir, do'stlar, mana IDni copyright etib olinglar, do'stlar. Kerak bo'lib qoladi. Bu mani o'zimning akkauntim. Shaxsiy akkaunt desa bo'ladi. Bu narsalar orzumdagi narsalar. Do'stlar, sizlar bilan bo'lgan Sherzodbek. Keyingi videogacha xayr.